Yana bitta avtomashina, mashina nomimizga o'tkazilgan, hali nomer qadalgan yo'q, генеральный qilib berilaveradi, avtokreditga ham chiqaveradi. 2019-yil mashina, 87 ming пробег da, to'rtinchi поколение, propani bor. Salon holatlari ideal holatda. Химчистка, полировка, keramika, hamma narsasi bo'lgan. To'rtta balon yaxshi, ходовой, hamma narsasi qilib qo'yilgan mashinani. Mashinani 11 800 so'rayapmiz, o'tib beriladigan joylari bor. Bagaj pultdan ochiladi ekan. Bagaj ochilmadi. Telefon raqam 97 214 75 65. Aloqaga chiqaverasizlar.